Bir kishining onasi tikuvchilik qilardi. Oilaning shuni evaziga boqar, o'g'lini hech ham ishlashga qo'ymasdi. O'g'li ishlayman desa ham, o'qishni mukammal bitirib olishini nasihat qilardi. Onasi xohlagandek yaxshi o'qidi va o'qishni bitirib ishga kirdi. O'g'il oyligini ko'proq qismini onasiga berishlikni niyat qilib, shu bilan onasiga xursandchilik olib kelish turishligini xohladi. Alloh taoloning taqdir taqozosini qarangki, ona Alloh azza va jalla huzuriga rihlat qildi. Onasidan ayrilgan o'g'il juda ko'p yig'lar, onasiga oyligini bera olmaganidan juda ham xafa bo'lar edi. Alloh uchun onasini nomidan oyligining 4dan 1ini faqir va fuqarolarga berib turishlikni nazar qildi. Onasini vafot etganiga 30 yil o'tdi. Shu yillar asnosida namozdagi har bir sajdada onasining haqqiga duo qilmasdan turmasdi. Savobi onasiga borib turishligi uchun bir nechta masjidga namozxonlar foydalanishliklari uchun maxsus suv idishlarini qo'ydi. Kunlarning birida namoz o'qish uchun mahalla masjidiga chiqdi-da, jamoatni qilayotgan ishini ko'rib, o'zidan xafa bo'lib ketdi. Mahalla oqsoqollari masjidga maxsus suv idish qo'yishayotgan edi. Chunki u o'zi yashab turgan yerdagi masjidga boshqa masjidlarga qo'ygan suv idishlaridan qo'ymagan edi. Mashriq va mag'ribdagi masjidlarga qo'yibman-u, lekin kunda namoz o'qish uchun chiqadigan masjidga unutibman deb o'zini o'zi koyib, yuragi siqilib turganida masjid imomi kelib, "Ey falonchi, masjidimizga yuborgan suv idish uchun Alloh sizni yaxshilik bilan mukofotlasin" dedi. Haligi kishi shoshib qolib, "Yo'q, uni men yuborganim yo'q" dedi. Imom, "Bugun o'g'lingiz kelib, buni otam yubordi" deb aytdi. O'g'li ham shu yerda edi. Shu payt o'g'li otasini boshidan o'pib, "Otajon, savobi sizga yozilib turishi uchun sizni nomingizdan men olib kelib qo'ydim" dedi. "Otajon, Alloh taolo sizni jannat anhorlarini suvlaridan ichirsin" duo qildi. Ota hayratlanib, "O'g'lim, sen maktab o'quvchisi bo'lsang, biror joyda ishlamasang, pulni qayerdan olding?" deb so'radi. "Sizni Alloh rahmat qilsin, buvamni nomidan xayr ihson qilib, buvamga yaxshilik qilganingizdek, men ham sizni nomingizdan sadaqa qilib, sizga yaxshilik qilish uchun 5 yildan buyon siz menga ishlatish uchun bergan pullarni yig'dim-da" deb javob berdi. Subhanalloh, oldingilarning aytgani qanday ham rost. Kattalarga, ota-onalarga qilsang, farzandingdan ko'rasan. Bizchi? Biz ota-onamiz uchun nima qildik? Nima qilyapmiz?